Good day everyone. Today we are going to learn present simple tense. Salam hammaga. Bugun biz sizlar bilan present simple tense'ni ko'rib chiqamiz. Boshladik. Demi, biz bilamizki to be, am, is, are. I'dan keyin am, he, she, it, is, you, we, they'dan keyin are. Aslida bu to be'ning tarjimasi yo'q deyshadi, shunchaki yordamchi fe'l. Lekin o'zimizga osonlashtiradigan bo'lsak, bu fe'lni biz hisoblanmoq, yevlyatsiya deb tarjima qilsak, o'shanda qatki qachon qo'yish kerakligini osonroq tushunamiz. Let's look at the examples. Davayti hozir misollarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. He is an engineer. Ya'ni o'g'il bola nisbatan u injener hisoblanadi. Uning kasbi injener. Bu qachon? Hozir emas, danny moment emas, ertaga emas. Umuman buni holati, pozitsiyasi. Mana mana shu he ni bu kasbi pozitsiyasi. Har doimga to'g'ri bo'lgani uchun biz present simple tense ishlatamiz bu yerda. To be bo'lganimiz sababi bu yerda harakat yo'q. Fe'l yo'q ya'ni. Keyingi misolimiz students are in class 2. Students bu ya'ni they. They har doim ham they ko'rinishida kelavermaydi. Students, my colleagues, my friends, my family ko'rinishida ham kelishi mumkin. Umuman shuni olganda qani bu ko'plikmi? They, ular bo'lib ketsa ham bo'ladi. Jane is from Brazil. Jane Braziliyadan hisoblanadi. Ya'ni u braziliyalik. Bu holati uni qatdandir kelib chiqishi. Shuning uchun present simple tense bizga kerak bo'ladi. Keyingisi our classroom is cozy. Bizning sinf xonamiz juda ham qulay. Bu ham tasvirlayamiz. O'shaning uchun bizga is kerak. Our classroom bu ya'ni it. Our classroom hisoblanmoq. Qulay. Bizning sinfxonamiz juda ham qulay hisoblanadi. Bu ham present simple tense. Okay. Agar fe'l gapimizda fe'l bo'lsa nima qilamiz? Unda am is are bye bye deymiz. Bizga uje kerak emas. Present simple tense'da harakat bo'lsa, ya'ni nima qilmoq, savoliga javob bo'lsa, o'sha gapdagi so'zimiz. Unda bizga am is are kerak bo'lmaydi. Ya'ni birinchi mana mana bu 4 ta egani ko'rib chiqamiz. I, you, we, they. Men, sen, biz, ular. Buni o'rtasida, ya'ni fe'l bilan mana shu egani o'rtasida sometimes, often, usually kelishi mumkin. Ya'ni ba'zida, har doim, hech qachon kabi so'zlar kelishi mumkin. Birinchisi, I live in China. Live nima degani? Yashamoq. Ya'ni men Xitoyda yashayman. Bu ham present simple tense. I live in China. Manda am yozsam bo'ladimi? Yo'q. Chunki live yashamoq, nima qilmoq fe'l bor. Shuning uchun am kerak emas. Bu ham har doimga to'g'ri gap. Next one. We usually have a coffee in the morning. Qachon? Usually. Odatda biz ertalablari kofe ichamiz. Ya'ni bu odatda bo'lgani uchun bizga am, is, are yoki boshqa tenslar kerak bo'lmaydi. Fe'l bormi gapimizda? Bor. Have, ya'ni have ichmoq ma'nosida kelyapti. Nima qilmoq? Kofe ichmoq. Menga are kerakmi? Kerak emas. Chunki fe'l bor, nima qilmoq savoliga javob beradigan so'zim bor. Are kerak emas menga. My colleagues go swimming every weekend. Mening kollegalarim har shanbada cho'milishga borishadi. Qachon? Har shanbada. Mana men bu har shanba oddiq. Usually, often, sometimes. Bu present simple tense signal words, ya'ni signalli so'zlari. Mana mana shu so'zlarni ko'rdinglarmi? Sirozi present simpleligini tushunishingiz kerak. Past simple, present continuous ortiqcha narsalar qo'shmasdan. Xo'p, bu yerda fe'l bormi? My colleagues, ya'ni my colleagues bu. They bo'lib ketyapti. Fe'l bormi? Bor. Go swimming. Cho'milishga borishadi. Nima qilishadi? Cho'milishga borishadi. Okay. Bular positive formlar edi, ya'ni oddiy darak gapligi. Endi bularni qanaqa qilib negative qilamiz? Juda ham oson. Qarab turinglar.
not qo'shib chiqasizlar to be'dan keyin. Bo'ldi. Jane is not, our classroom is not cozy. A fe'lli gaplarda nima qilamiz? Fe'lli gaplarda not emas, don't qo'shib chiqamiz. Don't deganim don't. Oy, egadan keyin qo'shim kerak edi. Bo'ldi. Egadan keyin don't ya'ni ma borishmaydi, yashamayman. Kofe ichmaymiz. Ma inkor qo'shimchasi don't'larni shippilab qo'yib chiqdik. Bu yerga not'larni qo'yib chiqdik. Bo'ldi. Alright guys, what about question forms? Savollarni qanaqa qilib yasaymiz? Bu ham juda ham oson. Qarab turinglar. Tubilan qilib shunda boshiga otib yuborasizlar. Bo'ldi. Savol bo'ladi uje. Is he an engineer? U injener hisoblanadimi? U injenermi? Ya'ni mana ham emizar boshiga shunda otib yuborsanglar, uje m li gap bo'lar ekan. Are students in class 2? Studentlar class 2-dami? Ya'ni 2-chi sinfdami? 2-chi xonada. Is Jane from Brazil? Jane Braziliyadanmi? Is our classroom cozy? Bizning sinfxonamiz qulaymi? Bo'ladi. Alright. Fe'lli gaplarda qanaqa savol tuzarkamiz? Bu ham juda ham oson. Boshiga shippillab du qo'yib chiqamiz, bilami? Bo'ldi. Do I live in China? Men Xitoyda yashaymanmi? Yoki you qo'ysak ham bo'ladi buni o'rniga. Do you live in China? Yes, I do. Or no, I don't. Ha yoki yo'q. Do we usually have a coffee in the morning? Oxirgi albatta so'roq belgisini qo'yishni unutmaymiz. Bu yerdachi, do my colleagues go swimming every weekend? Mening hamkasblarim har shanbada cho'milishga borishadi. Mi? Qani endi sizlar kommentariyada o'zingizlarning kun tartibingizni yozib ko'ringlarchi. Present simple tense-da. If you like the video, don't forget to tag your friend, comment and hit like.